Assalomu alaykum hammaga. Damas mashinasiga 905 signalizatsiya o'rnatildi. Sentr zamoklari bilan. Ichki tomonlari. Quflaymiz. Quflaganda 4 ta eshikda avtomatik yopadi. Ochdi. Sentr zamok o'rnatildi, keyin 905 signalizatsiya o'rnatildi. Bularning datchiklari. Hop, 3 ta 2 marta bosamiz, signal chaladi. 4 ta 2 marta bosamiz, AUX 2 ishlaydi. Bilish nimaga qiladi bir. Endi 4 ta bosib turamiz. Mashina masofadan zavod bo'ladi. Zavod bo'ldi. Yine 4 ta bosib turamiz. O'chadi. Ammo tomoni to'liq ishlayveradi. Kimga shunaqa signalizatsiyalar kerak bo'lsa yoki o'rnatib berish xizmatlari kerak bo'lsa telefon qilamiz, e'tibor uchun. Hammaga rahmat.